Bugun Nesmondagi obyektimiz installyatsiyalarini qo'ydik. Скрытый смеситель lar, душевой larni установка qildik. Mana, Xudo xohlasa, потолок larimiz bitta, теневой profillar qilingan. Так, koridorimizdan uzun теневой profil, bu yerda oshxonamiz qo'shib yuborilgan и zalimiz. Zalimizda bu yoqda televizor zonamiz, bu tarafda отдыхающий zona bo'ladi, divan zona, bitta письменный. Так, pardaga joy tashlangan, подсветка lar qilinyapti, relslar qilindi, теневой profillarimiz bor, lyuklar qo'yilgan, konditsionerlar и спальня. Спальня da bizada bu yerda loft qilinadi, mana bu yertamizga loft qilinadi, раздвижной bo'ladi. Bu yerda shkafimiz bor to'g'rida, спальня da. Kimga mana shunaqa chiroyli, sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, pastda raqamlar qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Hammasini o'zimiz qilamiz, под ключ: elektrika, santexnika, hammasi.